Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bugundan endi Microsoft Access dasturini ishlashni o'rganamiz. Hop, bugungi birinchi darsimizda Microsoft Access'ni Windows 10'ga o'rnatishni o'rganamiz. Hop. Birinchi Google'ni ochib, Microsoft Access deymizda, menga masalan 32 bitligi kerak. 32 bit download deb qidiramiz. Mana eng tepada birinchi chiqdi 32 bitligi yoki mana bu support Microsoftni o'zidan tortsangiz ham bo'laveradi. Hop, endi menga 32 kerak bo'lgani uchun men mana bu download cnet.com dan tortyapman. Skachat qilyapman. Hop, mana bu yerga kelgandan keyin download now deb bosib qo'yamiz. Hop, endi hozir download qilishni boshlaydi. Microsoft Access o'zi database uchun kerak. Database server bo'lib bizga xizmat qiladi. Hop, hozir mana bu yerda mana tortyapti. Skachat bo'lgandan keyin shuni ustiga bir marta bosib qo'ysak, ustanovka qilishni boshlaydi. Load bo'ldi. Endi mana ustanovka boshlanadi hozir. Mana ustanovka tayyorgarligi boshladi. Bu mana installation boshlandi. Ozgina kutib tursak, Windows 10'ga Microsoft Access dasturi o'rnaydi. Hop, mana Microsoft Access programmamiz o'rnadi. Endi buni mana buni close qilamiz. Startga boramiz. Endi mana bu yerdan ofisni qidiramiz. Mana endi mana bu yerga e'tibor bersanglar, Access 2013 deb mana o'zi paydo bo'lib qoldi. Shuni bitta bossak mana nastroykalari deyarli tayyor bo'ldi. Mana Access programımız bana açıldı. Hop. Mana bu mana Access programımızı içki görünüşü. Endi sizler bilan keyingi derslerde her bitta funksiyasini alohida-alohidadan ötüp daha olası mükemmel düşünceye ega bulamız. Bugün görgen yerlerseniz şu Access dasturunu database dasturini Windows 10'ga o'rnatishni o'rgandik. Hammalarga rahmat. Keyingi darsda görüşgünce.